Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Muhammad Tanirov bo'z bugungi bizdan mavzuni shu mezalasi haqida ma'lumot berib o'taman, chunki juda ham bir noro'z savollar berishadi. O'zim ham tushunmay qolaman, qanaqa bo'layotgan bu nima ekanini o'zim tushunmay qolaman. Telefon qilasizda-di, 5 qavatligi bormi, 8 qavatligi bormi deyshadi, bir 4 qavatli deb bo'lishadi, orada bir narsalarni gapirib olishadi. Dumkada o'tiramiz. Yo, dumkada tushmaslik uchun sizlar ham noro'z savol beramaslik uchun men sizlarga bir va bir tirasan tushuntirib o'tib ketamiz. Xudo xolisa boshladi. İnşallah ben de kurtulursunuz. Her nasıl şu meyzelesinin tek işlemi hatırladığında bugün. Bu nasıl şu meyzelesi, tipli izlelesi, yuvra izlelesi, her nasıl şuttu. Şimdi bir tanesini çöntürü odamın. Kopçili şunkanı tuf tanesi kereymez. Kere şu 4-5'i cahaya kısayım böyle. Şun bana şun bu mekaladı. Şun bana vahşi kitti. Cenk ağayınız gibi. Bak saat beri yağmurta alıyor çünkü. Sadece çöntürü odamın. Ağayını ağayını boş yüngürüz hemen. 4 tanesini kıl böyle. Şuttan çıkardık bu işe. Afşatı okele, ukele. Yani şöyle. Ağayınızı zor olgeler, ben aslında gittin insanı çünkü kuruyordum ama şimdi buramın bir saniyemizi. STB Good Balance materialini, en legendar materiallardan bittesi bugün. Hem de şundan işletedi, o hazır çıkarttı. 5-6 firmalar çıkarttı, böyle olmamızı. Vay vay, mamla giyken, vay tak koyuyken, az rating, top rating ile koyuşattı. Şimdi bunu tolu alıyor musunuz? Bu, birinciden Standard Plus, Judea Miravoy Brand. Dizem böyle de, yani Miravoy demesiyem. Esengide en küçük yani brandlardan bir tanesi. STP'si şu hamı çınadır. STP'si hamı şu mizelesi şu ano hayal gibi şu mizelesi geldi. O yüzden çünkü bu cüden brand bir cüden brandı küçülü reklam eseyim o zaman küçülü bu gelen için bizi bunu aslında işletemiz çünkü yaşlı sıfatlı materyallerden çıkaralım. Bu STP Grow Standard Plus diye de tolu okul gelmeli. Rashid Frokyak diye de tolu başına gelmeli. STP Standard Plus. Hop, bu endi do'konni tushuntiribman. Do'koni Farhaskida, bilasizlar, Timur Shop do'koni. O'shaning uchun bu akamizdan reklama qilib ketdik. Bizga soqqa to'lanmagan. Hammasi haqqoniy, halol ish bo'ldi. Endi keladigan bo'lsangiz, ko'pincha bizdan so'rashadi, 3 qavat, 4 qavat deyshadi. 3 qavat, 4 qavatga nima kiradi? 3 qavat, 4 qavat deganda birinchidan aslida 3 qavat, 4 qavat, 5 qavat, 6 qavat qiladigan bo'lsangiz, eshigilar, mamchi oshim-oshim ushoq olib, tap etib chiqib qolishi mumkin. O'shaning uchun biz sizlarga tushuntirib o'tamiz. Birinci, kalacağım işimizi korkturursunuz, Good Balance STP legendarlı materyallerden diktası 1.5 milli ligi, yani 1.5 ligi bu 2 ligini işletmeyiz, çünkü yine ağırlaşıp oluşum mümkün. Şimdi bize kavattan boşlamayız, içki arı kısmı var. Yani maşı şu işini, içki arı kısmı maşından koyuladı, terladı. Tergenimizde de 1.5, üstü geni varmına teramızı. Bu hem 1.5 boğattı, şu anda 1-2 boğattı, 2'de İçkari oldu, taşkari kısmı oldu. Bunun taşkari kısmından kegen bize gereli joyları var, sümle. Çünkü okşagen tıkır tıkır kıladiyon nasırlı var. Onu nüme bile uğrayınızı. Hani korktuslu, oralgen. Bu karpet materyal değil de. Yani karpet bir kılda vatinem uğruydu. Bir kılda apşete biplastan uğruydu. Şimdi mamı zavod oza biplast uğrayken. Çünkü biplast orası yani böyle. Bize şimdi bunu uğrap koydu. Çünkü bu Oragamizdan boyisi material, material ko'p ketishi mumkin. Bu baribir suv tushgandan boshqa narsa chirib qolishi bor, ehtimoli bor, chunki biz material o'raymiz. Endi material ham o'ragan yaxshi, buni ham o'ragan yaxshi. Chunki men biz tanirib ko'rganimizda biz ko'p narsa guvohi bo'lishimiz mumkin. Mana bu suv chiqib qolishi mumkin, mana bu bo'lib qolishi mumkin. Yo'q, mana bu bo'lsa kledan ajralib qolishi. O'shaning uchun kledan ajralmaslik uchun biz xo'p, ko'rib tursa Zukov'ni o'sha yoki STP'ni anaqasidan uramiz. Anti-skrip material bo'ladi bu. Şu vatim mi, karpet mi, ne mi deyilerde şu narsan koysa böyle dinlendikçe yok ki siplenin bir plastiyen koysa böyle uzun siplenin var mı? Şimdi bu materyal ne mi kişide verildi? Yani, ama temir materyal ne mi verildi? Ne mi bunun orası, çıray gelme yok ki bir şey dinle mi böyle de bu dışarıda? Bu vibrasi, vibrasiyonu uzunca oladı. Uzunca yutu oladı. Yani, şu kana kadı böyle işte yok ki vibrasiyonu yok atı oradı mı? Şu nasıl? Vibrasi bu toş urgenle dırr dırr yok ki urgenle de bana ağzım uzunca. Xolosla urib ko'rishadi yo bizda hozir o'zbekchilik bilasizlar hapga olishib ishini olib kelib shunki bo'lgan ekan bu qo'yishadi yo xuddi shu tema. Shu ichkaridan qo'yilgan. Sizlar o'shani urayotganingizlar mana mana narsa dirillashini yo'qotgani uchun sizlarda mana bunaqa buk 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 mashina og'iz bo'ladi. Endi biz bu narsani qo'yganimizdan keyin ishi bab og'irlashib o'zini muvozanatini yo'qotgani uchun biz legirovka ishini qilib beramiz. Bunu regulirovka degani tiba nima muvozanatni saqlash, to'g'rilash deyiladimi, nima deyiladi o'zbekchasiga bilmayman, hali qo'z ichida regulirovka ishlarini qilamiz, chunki bunga moslashtirishimiz kerak. Bu og'irligi, bu ishini to'g'rilab qo'yishimiz kerak.
qancha og'irlik bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar, bu yer B+ o'rab qo'ygan. Bu zavod o'ragan. Zavod. Biz ichkaridan mana karpet o'raganmiz. Karpet juda ham zo'r material hisoblanadi. Bu antiskriplarga zo'r. Juda ham mahsuloti sifati menimcha STP deb o'ylayman. Ya'ni bilmadim, bor materiali, SGM bor, bor komfort chiqyapti, bor shumo bor. Endi любой bitta ishxona o'ziga brend tanlab ishlaydi. Mana masalan, Tanirovkada Lumar ishlasa, armalar ishlagan bo'lsa, shu mezalasi materialida bizga kerak bo'lsa, STP bilan qoladigan bo'ldi. Xudo xolisa STPda ko'p materiallar bor. To'g'ri, bir komfortdan yomon chiqmayapti. Zo'r chiqyapti. Reklamasi ham zo'r, o'zi ham zo'r. Endi nima deydi, odamgarchilik bitta odam bilan ishlagan uchun bizga aksiya qilib berishadi. Xudo xolisa skidka narxlarda ham urib berishadi. Lekin material sifatiga keladigan bo'lsa ham STP materiali juda ham zo'r. Bitta narsani bilib qo'yinglar. Rossiyada ham misol komfortni eshitmaysizlar. Buni olib qarasa, SGM ham eshitmasangiz, misol Shumov eshitishingiz mumkin, lekin STP'ni eshitishingiz mumkin. Shumov izolyatsionniy materiallarni kupitdilar, Moskva yoki Toshkentda yozib, birinchi bo'lib shu chiqib keladi. Buni ham inobatga olish kerak, chunki reytingi baland hisoblanadi STP material. Xo'p, endi obshivka joyiga o'tamiz. Obshivkani hozir sizga hali qilmaganmiz, qiladigan bo'lsak, tushuntirib o'tamiz. Xo'p. Obshivkaga biz ko'rasizda B+ o'raymiz ichkariga. Bu nima? Akustikaga ham zo'r narsa, zvuklarni ham zo'r yutadi. Bu jum qilib qo'yadi. Bilsangiz, zallik qilasizlar, ashlayotgani karaoke kiyimi yoki studiyaga kirsangiz, qanaqa materialni tuxumsimoni bo'ladi. Nom, ani relifli bo'ladi. Endi biz relifli qiladigan bo'lsak, obshivka tushmay qolishi mumkin. Shuning uchun bu biz uzr kechirasiz, relifsizini olamiz. Relifsizini olamiz, ramida to'r qismini bu puchkali bo'ladi. Orasi poliuretanli materialdan ishlab chiqarilgan, klei baquvvat, juda ham zo'r yutadi. Zuvki. O'shaning uchun buni o'rasanglar, mana kolonkagami joyiga o'rasanglar, jim qilib qo'yadi. Ichki kolonkaning yayrashi, aytishi juda ham zo'r bo'ladi. Yulduz Usmonova ishlasin yoki kimdir ishlasin qo'ysangiz, baqirganlarda ovozlarni, xira ovozlarni yo'qotishadi. Bu materialni juda ham to'smisdan ko'pchilik ishlatadi, ko'pchilik ishlatmaydi. Buni bittasini inobatga olish kerak. Hamma ham bu narsani qo'yavermaydi, chunki bizning nimaga qo'yganimiz, chunki sifat narsa qo'yilganligi uchun. Antiskript materialimiz ham tushuntirib o'tiraman, mana bu qusoq qilib qo'ydim, sizlarga tushuntirishingiz uchun. Tushunishingiz uchun degani. Mana mana bunaqa joyligi teramiz. Antiskript materiali shunaqa joyligi kerak bo'ladi. Mana bunaqa teramiz. Bu ham inobatga olinsin. Avvalambor bu yerda ham qanaqadir joyda oyna, misol oynaga obshivkani ichida nimadirlar bo'ladi. Ilingandan keyin tushgan joyida mana shu qimillab qolish mumkin. Shu materialga tegib qoladi obshivka deydi. U ba'zi endi har ehtimolga qarshi qilinadi va obshivkamizning atroflariga teriladi. Bunga emas, obshivkani atrofiga teriladi. Mana bunaqa terib chiqiladi. O'shanda mana bunga teganda ham ovoz bermaydi. Shu kelgan bu xizmatimiz yana nimalarga, mana mana bunaqa joyligi o'raladi. Bekorga chiqarmagan bu narsani, chunki materialni chiqargan, materialni sal daqqotroq hisoblangani uchun mana pokedan bir xil poke payt ezilatdi, ezilganda mana bunaqa teshilib ketishi mumkin, teshilib qolsa o'sha material teshilmasligi uchun materialligini chiqarishgan. Xo'p, endi polimizga o'tadigan bo'lsak, pol katalog xuddi shu STP'ni gibi good balance qo'yiladi. Bekorga good balance qo'ymagan, balansirovka qiladi. Vibratsiyani ham endi nomiga chiroyli qilib qo'yishgan, good yaxshi balansirovka qiladi. Ya'ni endi ikkinchi tarafiga o'tadigan bo'lsa, xo'p, polimiz qismida mana shu polni teriladi, ustidan siplen qo'yiladi. Mana ko'rasizlar, siplen qo'yiladi, chunki mana lager tibbiy akutmen qopdi. Siplen qo'yiladi polimizga. Qisman joylarga yuqoriroq qo'yiladi. Endi biz 3 qavat, 4 qavat demaylim, sizlarga tushuntirib olmaz. Mana 3 qavat demayman. Chunki 3 qavat qilishimiz uchun biz hozir polga ma'muni solishimiz kerak, ustidan yana ma'muni solishimiz kerak, ustidan ma'muni solishimiz yoki ma'muni solinish kerak. Endi bu o'zingizlar tushunasiz. Yo sizdeni yoki mandaq ketasiz, deb mashinada. To'g'ri, sizdeni mandaq ko'tarib qo'yadi. Bittasini tushunish kerak. Oralarda joy-joyda bor, shu joyga qo'yiladi. Buni nimaga uchun ishlatiladi? Mana bu narsa ishlatdi. Ko'pincha savol berishadi. Bu narsa sizlarni yanada shumilarni yo'qotib beradi, yanada tipli izolyatsiya qilib beradi. Tipli izolyatsiya degan materiallar mana shu hisoblanadi. Chunki bular terimas. Odam ustiga mana issiqlarni misol odamni bilasizlar, kurtkich qachon isitmaydi odamni. Qaytingi kurtka sizlarni issiqlarni ushlab turadi. Chunki sizlardan chiqqan temperaturani kurtka o'zi saqlab turadi. O'shaning uchun bizani issig'imizdan chiqarib olmaymiz, biz yopinishimiz kerak. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Muzdek havoni, konditsionerdan chiqqan havolarni yo'qolib ketmasligi uchun ham to'g'ri atirmani plyonka ham qilish kerak. Iloji bo'lsa shu mezalasdan tepli izolyatsiyasi materiallarini ham ishlatsa bo'ladi. O'shanda termiz bor, choy ichadigan termizni bilsanglar, sovuqni qo'ysanglar sovuq bo'lib turadi, issiqni qo'ysanglar issiq. Xuddi shunaqa.
termizga aylanadi. Mana shunda termiz bo'ladi. Bu degani balansir o'tkiladi, o'sha suvni ham, sovuqni ham o'shanda chiqib ketmaydi. Xo'p, keyingi anaqaga o'tadigan bo'lsak, pantalonimiz ham xuddi shunaqa. Pantalonimizga faqat biz karpet materialini ishlatamiz, vatinuviy materialini ishlatamiz. Bu karpetkamiz uzr kechirasiz, patologimizni materiali bor, o'sha materialni tepasiga qilinadi. Keyin uning ustidan o'sha mana temir qismiga, patalon temir qismiga namunlar ishlatiladi, good balance ishlatiladi va qolgan qismlariga B+ ishlatiladi. Bo'ldi. Shu narsa bilan xudo xolisi bog'la bitdi. Pol bagajda bir xil, shu aytib o'tganimizdagi, yuqorida aytib o'tganimizdagi xuddi shuna narsa ishlatiladi va tarpetkamizga kelamiz. Tarpetkaga keladigan bo'lsa bitta narsani inobatga olish kerak, ya'ni har doim bitta narsani ko'rsinglar. Qancha shuncha narsa material ishlatsangiz, shuncha kiloni ko'paytirib beradi. Chunki standart men o'ylayman 100 kilodan oshish kerak emas, to'g'ri vabshita. Endi 80 70 qilsangiz, u bitta odamni vesi bo'ladi. Bitta oddiy mandagi passajeri vesi bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha kamaytirish kerak, qilish kerak, chunki 8 qavat, 9 qavat eshigini olib ikkita odam birga ishini yopishib yuborishadi, chotkanda ham ishini ochib yuborishadi degan ish qilmaydi. Yengil materiallar bilan yaxshi qilib sifatli qilishga o'tinglar. Xudo xolisi mana ko'ryapsizlar, zavoddan mana o'zi ham bilib qo'yibdi ta'minotni. O'shaning uchun biz ham mana qo'yganmiz bilib. Orqasida good balance mana temirli nikkelli materiali bo'libdi. Mana bunaqa sekin ketyapti. Mana bitta ustida siplen bo'libdi. O'shanda yengil siplen yengil hisoblanadi. Mana sal og'irroq hisoblangani uchun biz 1.5 qo'yamiz. Yengilroq bo'ladi. O'shaning uchun qavat bo'lib og'irlashib ketib qolgandan ko'ra kerakli joylarga qo'yiladi. Keyin bitta narsani tushundinglar, tarpetkada 3 qavat, 4 qavat qilib beryapti degan narsa yo'q. Birinchidan, vaqtida qavatga qavat qo'shin, mana ma'mun ustiga ozgina narsa o'rib, ma'mun narsa o'rab tashlamaydi-yu. Bitta o'raladi. Birinchi etapi bitdi mana. Ham temir tersanglar, vibratsiya qiladi. Chunki vibratsiya beradigan narsalar bilan ham qilib turgan uchun biz vibratsiyali material qo'yilgan uchun keyingi etapiga zvuk izolyatsiya qilinadi. Ovozni yo'qotish uchun. Ovozlarni yo'qotadigan material qo'yiladi. Keyingisiga teplik izolyatsiya material qo'yiladi. Chunki uje u issiqlikni boshqa narsadan qaytaradi va ovozlarni ham yumshatib beradi. O'shanda mashina tayyor bo'ladi. Bu hammasini qildirmoqchi bo'lsangiz, Tanirovga murojaat qilasizlar. Har bir etilgan mahsulotimiz qo'yiladi, yolg'onsiz. Ustamiz ham juda ham sifatli, ishi ham yaxshi va arzon. Gap narxi keladigan bo'lsa, arzon. O hamma qilinayotgan bu ko'rsatgan materiallarimizni sizlarga bu o'tadi hozir aytaman. Mayli o'zi $400 demaymiz, 4 million so'm atrofida bitadi. Bunaqa narsalarni ishlatadigan bo'lganimizdan keyin bitta narsani tushunasizlar, materiallarni ham narxi normalniy. Arzon narxli material olinmaydi. Chunki STP juda ham zo'r brend, juda ham sifatli mol chiqaradi. O'shaning uchun biz STP bilan ishlaymiz. Bizda 4 million so'mdan boshlanadi mana mana shu aytib o'tgan hamma materialimiz va kattaroq mashinalar bo'lsa hajmiga qarab pul qo'shiladi. O'shani ham inobatga olinglar. Men 4 millionga hozir ana nima deydi, crossover yoki aniq ko'tarib kelmaydilar deb bizga. Nima deydi, vini dorojnikni ko'tarib keldi. Men 4 million beraman, mana shuni qilib berdi. Kattada kamazga o'xshagan mashina olib kelishar yoki Carnival kiyimlar ko'tarib kelgan. Unga qarab biz narx chiqarib beramiz. Shu narxga qarab ish bo'ladi. Xudo xolisa, menimcha tushundinglar. Materiallar qanaqa joyga ishlatilishini hammasini bilib oldinglar. Xudo xolisa bizda sifat zo'r, Tanirovkuz har doim siz uchun maxsus shuma izolyatsiya, doda reputatsiya. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.